Davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 27-sentyabrida sud qarorlarining qonuniyligi, asosliligi va adolatliligini tekshirish institutini takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat protsessual kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun imzolandi. Qonunda 2024-yilning 1-yanvaridan apellyatsiya, kassatsiya va taftish instansiyalarini joriy qilish belgilangan. Ayni paytda esa joylarda ushbu qonunning mazmun mohiyati bo'yicha targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. 8-9 Aytish joizki yangi qonun bilan fuqarolar uchun qator imkoniyatlar va yengilliklar joriy etilishi belgilandi. Bu haqida tushuntirish ishlarini olib borish yuqori ahamiyat kasb etadi. Shu maqsadda jinoyat ishlari bo'yicha Oltinsoy tuman sudi, tuman ichki ishlar bo'limi, tuman prokuraturasi mas'ullari hamkorligida hududda xizmat vazifasini olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida targ'ibot jarayonlari o'tkazildi. Uchrashuvda yangi qonunda sud hukmlari, ajrimlar, qarorlarning qonuniyligi, asosliligi va adolatliligini tekshirishning umumiy shartlari takomillashtirilganligi yuzasidan ma'lumotlar berilib, qonunning mazmun mohiyatiga batafsil to'xtalib o'tildi. Jumladan sudlar tomonidan birinchi instansiyada ko'rilgan ishlarni viloyat va unga tenglashtirilgan sudlarda apellyatsiya yoki kassatsiya tartibida qayta ko'rib chiqish vakolati berilmoqda. Endilikda taraflarning xohishiga ko'ra sud qarori ustidan 10 kunlik muddatda apellyatsiya tartibida shikoyat berilishi, ushbu muddat o'tgandan so'ng kassatsiya tartibida shikoyat keltirilishi mumkin bo'ladi. Shuningdek, apellyatsiya yoki kassatsiya instansiyalarining qarori ustidan shikoyat berish masalasida yangi institut sud ishlarini taftish tartibida ko'rib chiqish amaliyoti joriy etilmoqda. Respublikasi Oliy sudi tomonidan ko'rish masalasi qo'yib chiqilgan. Yangi qonun sud qarorlarining qonuniyligi va asosliligini tekshirish mexanizmini yanada takomillashtirishga hamda sud qarorlarini qayta ko'rishning yangi tartibini joriy etish orqali odil sudlov sifatini hamda taraflarning odil sudlovga erishish darajasini yanada oshirishga, fuqarolarning buzilgan huquqlari va erkinliklari, shuningdek qonuniy manfaatlari ishonchli himoya qilinishini ta'minlashga xizmat qiladi. Menga borayotgan materiallar birontasi muvofiqligi yoki birontasi imzosi bo'lmasin. Yeni bölgeki materyaller hanası, hemen bu kanaka materyaller oluşturan kaybınızı, kaçan insanın uzasını bozmuş. Shu bilan bir qatorda sudga hujjat kiritish bilan bog'liq ishlarda kamchiliklarga yo'l qo'yilayotganligi tanqid qilinib, bu holatga yo'l qo'ymaslik yuzasidan ko'rsatmalar berildi. Sobit Qaynarov, Ishquvat Himmatov, Surxondaryodan.